Anchadan beri payida edik. Bugun nasib etibdi. Cho'ldagi ovchilar hasad o'tida yonadi endi. Chengiz yolqon olovlab bormoqda. Nomi qo'shinidan oldin yuraklarga, Chingizdan avval bu solgan qo'rquvni yuraklardan daf etmoq uchun hujumga o'tish tarafdoriman. Ko'chmanchini yaxshilab o'rganaylik. Kuch-qudratini bilib, shunga ko'ra tadbir qilaylik. Chingizni ko'ziga tik qarab ichidagini bilsak, dasturxonida o'tirib shaytonlarni tanib olsak, Bu yerda mazlumlarga shafqat qilinmagay. Qo'yib yuboring. To'xta! Bir qultum ichkil, ishq sharbatidan. Bu bog'lar gullarla to'lajak qaytadan. Aziz tomoshabin, afsuski hozircha filmni to'liq ko'rsata olmaymiz.